Olaylik. Internetda, Telegramdan tashlovdi Yusufjon ukamiz. Hozir e'lon beramiz, xudo xolasa. Hurmatli polvon otbozlar, muxlislar, joriy yilning 22-noyabr kuniga xudo xolasa barchangizni azal azaldan qardosh qo'shni bo'lgan Tojikiston Respublikasiga, So'g'd viloyati Shahriston rayoniga mashhur otboz Onarqul Hoji bobo farzandlari Alisher aka, Ravshan akalarimizning, xudo xolasa farzandlarining sunnat va xatna to'ylari munosabati bilan 22 noyabr kuniga katta chempionat to'yiga barchamizni taklif qilyapti. Qator-qator avtomobillar, tuyalar, toylar, tonalar, pul sovrinlari bor ekan. Oxirida syurpriz sovrinlari bor ekan. Xudo xolasa qo'shni davlatga qardoshlarimiz taklif qilyapti 22 noyabr kuniga barchangizni. So'g'd viloyati Shahristonga, Qipchoq eliga, xudo xolasa.